assalomu alaykum qadrli muxlis agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang videolarimizni qo'llab quvvatlab layk like bosing markaziy bank dollarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi markaziy bank 7 dekabr xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 5 so'm 56 olti tiyinga o'n ming so'm yetmish tiyinni tashkil qildi yevro 7 so'm 36 olti tiyinga pastlab o'n so'm bo'ldi bundan avval dollarning rasmiy kursi 3 kunlik pastlashdan so'ng ko'tarilib 10775 so'm 34 to'rt tiyinni tashkil qilgandi o'zbekistonda dollar kursi 2022 yilda rekord darajaga ko'tarilishi taxmin qilinyapti unga ko'ra 11300 so'mgacha ko'tarilishi mumkin